الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. إمام شرومبلالينين نور الإيزاح كتاب لرى أساسدا نماز كتاب دان 12 درس. باب ما يفسد الصلاة وهو 68 شيئا. الكلمة ولو سهوا أو خطأ، والدعاء بما يشبه كلامنا، والسلام بنية التحية ولو ساهيا، ورد السلام بلسانه أو بالمصافحة، والعمل الكثير، وتحويل الصدر عن القبلة، وأكل شيء من خارج فمه ولو قل، وأكل ما بين أسنانه وهو قدر الحمصة، وشربه، والتنحنه بلا عذر، والتأفيف، والأنين، والتأوه، وارتفاع بكائه من وجع أو مصيبة لا من ذكر جنة أو نار، وتشميت عاطس بيرحمك الله، وجواب مستفهم عن ند بلا إله إلا الله، وخبر سوء بالاسترجاع، وسار بالحمد لله، وعجب بلا إله إلا الله أو سبحان الله، وكل شيء قصد به الجواب كيا يحيى خذ الكتاب، ورؤية متيمم ماء، وتمام مدة ماسح الخف ونزعه، وتعلم الأمي آية، ووجدان العاري ساترا، وقدرة المومي على الركوع والسجود، وتذكر فائتة لذي ترتيب، واستخلاف من لا يصلح إماما، وطلوع الشمس في الفجر وزوالها في العيدين، ودخول وقت العصر في الجمعة، وسقوط الجبيرة عن بر، وزوال عذر المعذور، والحدث عمدا أو بصنع غيره، والإغماء، والجنون، والجنابة بنظر أو احتلام، ومحاذاة المشتهات في صلاة مطلقة مشتركة تحريمة في مكان متحد بلا حائل ونوى إمامتها، وظهور عورة من سبقه الحدث ولو اضطر إليه ككشف المرأة ذراعها للوضوء، وقراءته ذاهبا أو عيدا للوضوء، ومكثه قدر أداء ركن بعد سبق الحدث مستيقظا، ومجاوزته ماء قريبا لغيره، وخروجه من المسجد بظن الحدث، ومجاوزته الصفوف أو سترته في غيره أي غير المسجد بظنه الحدث، وانصرافه ظانا أنه غير متوضئ، أو أن مدة مسحه انقضت، أو أن عليه فائتة أو نجاسة وإن لم يخرج من المسجد، وفتحه على غير إمامه، والتكبير بنية الانتقال لصلاة أخرى غير صلاته. إذا حصلت هذه المذكورات قبل الجلوس الأخير مقدار التشهد. وتفسدها أيضا مد الهمزة في التكبير، وقراءة ما لا يحفظه من مصحف، وأداء ركن أو إمكانه مع كشف العورة أو مع نجاسة مانعة، ومسابقة المقتدي بركن لم يشاركه فيه إمامه، ومتابعة الإمام في سجود السهو للمسبوق، وعدم إعادة الجلوس الأخير بعد أداء سجدة صلبية تذكرها بعد الجلوس، وعدم إعادة ركن أداه نائما وقهقهة إمام المسبوق، وحدثه العمد بعد الجلوس الأخير، والسلام على رأس ركعتين في غير الثنائية ظانا أنه مسافر، أو أنها الجمعة، أو أنها التراويح وهي العشاء، أو كان قريب عهد بالإسلام فظن الفرض ركعتين. نمازني بزدي جان نرسلر 68 نرسة نمازني بزده bilmay yoki adashib gapirmoq, insonlar so'ziga o'xshash gap bilan duo qilish, misol uchun Alloh mening qonimni to'ydir, salomlashish maqsadida birovga adashib bo'lsa ham salom bermoq, til bilan yoki qo'l bilan alik olmoq, amali kasir ko'p harakat, ya'ni ketma-ket 3 marta namozdan bo'lmagan amallarni qilish, ko'ksini qibladan boshqa tomonga burish, chunki qiblaga yuzlanish farzi tark etiladi. Faqat boshining o'zini boshqa tomonga burishi namozni buzmasa-da makruhdir. Oz bo'lsa-da og'iz tashqarisida
bo'lgan biror narsani yemoq. Tishlar orasida qolgan no'xatdek biror narsani yemoq. Biror narsa ichmoq. Uzursiz tomoqni qirish yoki yo'talish. Biror uzr tufayli bo'lsa zarari yo'q. Uf demoq. Oh deb faryod chekmoq. Uh demoq. Og'riq tufayli yoki musibat sababidan ovoz chiqarib yig'lamoq. Yig'lash jannat ishtiyoqi yoki jahannam qo'rquvi sababli bo'lsa zarari yo'q. Aksi urganga yarhamukalloh deyish. Allohning sherigi bormi deb so'rovchiga javob ma'nosida namozda la ilaha illalloh deyish. O'limga o'xshash noxush xabarga javoban inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyish. Biror bir xush xabarga alhamdulillah deyish. Insonni hayratga soluvchi bir xabarni eshitgach la ilaha illalloh yoki subhanalloh deyish. Javob berish niyatida Qur'ondan ya Yahya xuzil kitaba, ya'ni ey Yahyo kitobni ol kabi oyat o'qish. Tayammum bilan namoz o'qiyotgan kishining suvni ko'rishi. Mahsining mashq muddatini tugashi. Mahsini yechilishi. Ummiyning Qur'on o'qiy olmaydigan kishining namoz mobaynida bir oyat o'qishni o'rganishi. Agar bu imom yoki yakka o'zi namoz o'qiyotgan odam bo'lsa, muqtadi bo'lsa zarari yo'q. Yalang'och kishining namoz asnosida avrat joylarini berkitadigan biror narsani ko'rishi, topishi. Imo ishora bilan namoz o'qiydigan kishining namoz asnosida tuzalib, ruku va sajda qilishga qodir bo'lishi. Tartib sohibi, ya'ni namoz vojib bo'ynida zimmasida farz bo'lgandan beri namozini qoldirmagan kishi o'qilmay qolgan bir namozni eslashi. Ya'ni hozirgi o'qiyotgan namozdan oldin biror namozni qazo qilgani esiga tushib qoldi, bundan oldingi namoz. Imomning tahorat buzilganida uzrli kishi yoki ummiyning imomlikka o'tishi. Ya'niki imom namoz o'qib turganda tahorati buzilib qoldi, orqasida turgan kishini imomlikka o'tkazib, o'zi tahoratini yangilashga ketadi. Shu holda orqasida turgan odam uzrli kishi bo'lib qolsa yoki ummiy, ya'ni o'qishni bilmaydigan odam bo'lsa, unda jamoatning ham namozi buziladi. Bomdod namozini o'qiyotganida quyoshni chiqishi, hayit namozini o'qiyotib quyosh zavolga ketishi, juma namozini o'qiyotganida asr namozini vaqtini kirishi, yaraning tuzalishi tufayli ustidagi bog'ich tushishi, uzrlining uzri yo'qolishi, qasddan tahorat buzish, biror narsaning ta'siri tufayli tahorat buzilishi, xushdan ketmoq, aqldan ozmoq, qarash yoki ehtilom sababli junub bo'lish, jamoat namozida imom e'tiborga olgan, ya'ni ayollarga imom bo'lishni niyat qilgan ayol bilan to'siqsiz yonma-yon yoki uning ortida turib namoz o'qish. Namoz asnosida tahorati buzilgan kishining majbur bo'lsa-da avrat joylaridan birining ochilishi. Tahorati buzilgan ayolning tahorat qilish uchun bilagini ochishi kabi. Ya'niki namoz asnosida tahorat ketib qolgan odam borib tahorat qilib kelib, namozini davom ettirib ketish masalasi bor. Shunday holatda ayol kishi misolida borganda qo'lini ochib, qo'lini yuvishligi shart. Lekin qo'li avrat hisoblanadi. Shu qo'lni yuvishlik uchun ochgan vaqtida nima bo'ladi? Namozi buziladi. Tahorati buzilgan kishi tahorat qilishga ketayotib yoki namozini tamomlash uchun qaytayotib qiroat qilishi. Tahorati buzilgandan so'ng bir rukun miqdoricha tahorat qilishga bormay joyida turishi. Tahorat qilish uchun yaqindagi suvni qo'yib, uzoqroqdagi suvga borish. Ya'ni o'sha namozida tahorat sinib qolgan odam borib tahorat qilib qaytib kelib namozini davom ettirish niyatida harakat qilganida yo'lida birinchi uchragan jo'mrakdan tahorat qilish kerak. Ikkinchisi, uchinchisiga o'tib ketib qolsa, unda zaruratdan ortiqcha ish qilingan bo'ladi va namoz buziladi. Tahorati ketganini gumon qilib, namozini buzib masjiddan chiqishi. Masjiddan boshqa joyda
tahorati buzilganini gumon qilib safdan yoki sutradan ajralib chiqish. Namoz o'qiyotgan kishining tahoratsiz ekanini yoki mashq muddati tugaganini gumon qilib masjiddan chiqmasa ham safdan ajralib chiqishi. Zimmasida qazo namozi yoki kiyimida badanida namozga to'siq bo'larli darajada najosat borligini o'ylab gumon qilib masjiddan chiqmasa ham safdan ajralib chiqish. Namoz o'qiyotgan kishining qiroatda tutilib qolgan imomidan boshqa kishiga aytib yuborishi, ya'ni lahn berishi. O'qiyotgan namozidan boshqa namozga o'tish niyatida takbir aytish. Bu sanab o'tilgan xato amallar oxirgi qa'dada tashahhud o'qish miqdoricha o'tirmasdan avval yuz bersa, namoz buziladi. Namozni yana quyidagi amallar ham buzadi. Takbirda Allohu akbar da Alloh lafzidagi birinchi a tovushini, hamzani cho'zish, yod olmagan oyatlarini Qur'onga qarab qiroat qilib o'qish, avrat joylari ochiq holda yoki ustida namozga to'siq bo'ladigan darajada najosat bilan ruku va sajda kabi bir rukunni bajarish yoki bir rukunni bajarish miqdoricha vaqtni o'tkazish. Muqtadining biror rukunni imomdan oldin ado etishi. Bunda faqat muqtadining namozi buziladi. Alohida bir rakat o'qigan masbuq imomning sajdai sahv uchun salomiga ergashishi. Ya'niki namozga kech qolib kelgan odam namoz tugagandan keyin turib, namozini davom ettirib, bir rakat o'qigandan keyin imomni sahv qilgani esiga tushib qolib, sajdai sahv qilsa, o'sha imomga bir rakat o'qigandan keyin ergashsa, unda muqtadining namozi buziladi. Namoz o'qiyotgan kishining oxirgi qa'dada tashahhud o'qish miqdoricha o'tirgach ado etmay qoldirgan bir sajdani ado etgach qayta qa'dai oxirini qilmasligi. Ya'niki namozni tugatib bo'lib o'tirganida qaysidir rakatda sajdaning bir martasi esidan chiqib qolgani esiga tushsa, o'sha sajdani ado qiladi. Ana undan keyin qa'da axir, oxirgi qa'dani qaytarib bajarishi lozim bo'ladi. Shuni bajarmasdan namozdan salom berib chiqib ketsa, namozi fosit bo'ladi. Namoz o'qiyotgan kishining uxlagan holatda ado etgan rukunni uyg'ongach qayta bajarmasligi. Masbuq bir rakat o'qimasidan oldin imomning qahqaha otib kulishi yoki qasddan tahoratini buzishi masbuqning namozini buzadi. Ikki rakatlik bo'lmagan farzlarda muqim o'zini musofir deb o'ylab, ikki rakatda salom berib yuborishi yoki peshin namozining farzini juma namozi deb o'ylab, ikki rakatdan so'ng salom berishi yoki xufton namozini taroveh deb o'ylab, ikki rakatdan so'ng salom berishi. Islomga endigina kirgani, tajribasiz bo'lgani uchun 4 rakatli namozni 2 rakatli deb o'ylab, dastlabki qa'dada salom berish.